Bu nima deydi? Men aytyapman, bitta shayx tog'a topdim deyapman, dodosh. Shayx, toza shayxda. Bu beton bo'ladi, shayx, toza shayxdek. Shayx degani dalba yo'q, bu yerda bitta viloyatni egasi. Yipam Bitta shayx tog'a topdim deyapman. 9 ta xotini bor ekan. 10-chisi bo'lib tegasanmi deyapman bunga. 9 ta xotini bor ekan, 9 ta. Nigin, ko'zingizni chirt yuminda tegib oling. Qiz bola bo'lganda shartta tegib olardim. Ya. Chaqirsin, ana Sardor meni chaqirsin, boraman. Javob tegasanmi? O'ylanib ham o'tirmasdan shartta tegib olardim. Men xos telefon. Men xos telefon. Men xos telefon qilaman. Shayx, shayx o'zi senga samolyot. Sardor, shayxini chaqirma, ungacha makiyaj qilib turaman. Hozir bemakiyajmanda. Shayxni chaqirib ko'ring. Menga qara. Bunaqa nigillardan, oy, Sardor, o'sha gapimga sodiqman. Yoshlarda o'pit yo'q. Bunaqa nigillardan 10 tasiga dars beraman. Negish, menga qara, menga qara. Realni 10-chi xotin bo'lib tegyapsan bor-u, bir umr jannatda yashaysan, qo'lingni sovuq suvga urmaysan. Ishonasanmi? Xohlasang bilan Lamborghini xohlasang beraman. Uyingga vertolyot jo'nat